Mana ukaginam Abdulboriy dodaylar anjona jo'natsinlar. Mana shu g'unajilni tanladilar mana. Söz ispatı bilan bo'lsin. Qaysini tanladingiz doda? Mana shuni tanladilar. Xudo xolasa bugun ishni bitirib olib ketadilar. Bu videoni video davomida ulab chiqaramiz doda. Mana navaringiz uchun keldingizmi Toshkentga? Shuning uchun da bo'lmasam kelamiz. Mana uxlatmadi-da. Navara shirin de var. Danagida mag'zi shirin deyishgan. Mana o'sha mana shu molni xudo xolasa inshaalloh ukam. Dodaydan duo qilib qo'yasiz. Mol juda ham ko'p, hurmatli obunachilar. Mana xohlagan sistemada salab olishingiz mumkin. Zagolli ko'p, naryoda mana Samarqandli, Qashqadaryoli ukalarimizga kelgan, Qashqadaryoli, Andijondan, Samarqanddan, xudo xolasa Qashqadaryo kosonga bitta sotildi. Samarqandli akalarimiz to'rttan ko'rishyapti. Yaqinlashtirib ko'rsataman. Agar chivinlab ketib qolsa, oldindan uzr so'rayman. Mana shu akalarimizni bitta Elmiroddan, ikkita Zoirdan olishgan edi. Endi Abdullohdan ham bir olib ko'ringlar deb ko'rishyapman. Mollari sifatli juda ham. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, o'zlari shotdalar. Bugungi sana 24-fevral. Xo'z. Haftaning juma kuni. Saidil ayyom juma. Juma kunini muborak bo'lsin. Allohdan juma kunida niyat qilib, namozlarda so'rayotganlaringizga har doim doim o'zi yetkizsin. Kunlarning sultoni bo'lgan juma ayyomi, juma kuni. Yaxshi niyat qilinglar birodarlar. Insonga yaxshi nom qoladi. Unutilmaydigan kun, xudo xolasa esda qoladigan kun. Kanalimiz rivojlanishi uchun aziz obunachilar, uzoqda obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz ham bor ekan, podpisasi tugmachasini bosib qo'yinglar. Niyatim Chorrahaus kanalidan olingan sigirdan baraka topsanglar, bir duo qilib qo'ysanglar, shuni o'zi yetadi inshaalloh hammamizga. Niyatim mana zo'r-zo'r fermalarga boramiz, halol inson. Mayli, kimdir telefonda dilini ortib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, kimdir xafa qilib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Lekin mana bunaqa nomeradin sigirlarni olib, qaymog'idan, sutidan oilangizlar bilan foydalanib baraka topganinglarda bir duo qilarsizlar. Shu kanalimiz rivojlanishi uchun yurtimizda hamisha shunaqa tinch bo'lib, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yomon ko'zdan Xudoni o'zi asrasin. Hammani Xudo xolasa, nima desam bo'ladi? Kelib, mana mol-mulk talab olishingizni, yedi ishchi sog'lig'ini sinab olishingizni tavsiya beramiz. Hozir Zagonga yurib boramiz. Zagonda ham bor. Bularning narxi hozir Abdulloh o'zi yo'q, lekin ofitsiyani yozib qoldiramiz kommentariyada narxni. Mana hurmatli obunachilar, bu g'unajilar o'zi uchun, bu qala o'zi uchun. Mana bitta sotiladiganlari ham bor. Bugun erta zo'r-zo'r videoda chiqaramiz o'zi. Bundan buyog'iga sal kuchaytirmasak bo'lmaydi videolarni hurmatli obunachilar, sababi sulashib qoldik. Mana ko'ringlar. Narxlari 20'dan 35 38 milliongacha bor sigirlar. 25 litrdan 45 litr sut beradigan zo'rlari kelgan. Mana bunaqa tonnalilari ham bor. Vesi keladigan bo'lsa 500 eng pachog'i 500 kilodan eng zo'ri 1 tonnayi 50, 1 tonnayi 100 chiqadigan sigirlar, simmental, rossiyskiy, eston desizlar, mana bunaqa qora shahzodalar desizlar, hammasi bor. Hozir bularni ham yaqinda ko'rsatib beramiz. Hammaga omad tilab qolamiz. Videolarni bugun kutib qolinglar. Xudo xolasa. Sog'-salomat bo'linglar. Qiziqqanlar 97li mana 709901 raqamiga aloqaga chiqsanglar. Hurmatli obunachilar, birdan bir tilagim xonadoningizda shunday go'zal sigirlar har doim to'lib tursin. Niyat qilganlar bittadan like bossin. 98li mana. Sal yaqinlashtiraman sababi uzoqda turamiz. Mana oyoqlar tegisar notish temir tas qolib bo'lganligi uchun doridan ko'rsatib beramiz.
omad tilab qolamiz.